Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Qarang, ertalabdan bitta zo'r hazil kelib qoldi. Bir isqvor Melisa deng, bir kazzob o'g'rini ushlamay, rosa ushlamay yurgan ekan. Oxiri bir kun ushlayapti deb qo'lini qayirib, mana qo'lga tushdingmi endi? Taqa qurib turmada chirisan san. Sen mayg'ar birovni haqqini yemagin deb senga necha marta aytganman, o'g'irlik qilmagin deb. Ketdigan deb shuni olib ketyapsan. Haligi o'g'ri bunda qarasa yo'l chetida novoyxona bor ekan. O'rta kamandir, iltimos, uyoqlarda bilasiz, bunaqa sinovlar endi bo'lmaydi. Shu kirib ikkita dona bir minutda shunday kiraman chiqaman ikkita dona issiqxona olib chiqay desa kamandir ko'ngli yumshab haligi Melisa ham ha mayli kira qol desa shuna kirib ketibdida. Melisa soatiga qarab turibdi, bir minut o'tibdi, ikki minut o'tibdi, yo'q, voy mana aldab ketdi shekilli, voy bilyat deb shuna kirsa noyxonada hech kim yo'q, non sotuvchiga qani hozir bitta odam ikkita non olgani kiruvdiku desa, ha u odam kirdi, mana shunday mana bu orqa tarafda ham eshigimiz bor, shu yoqdan chiqib ketdi. Vay dedi, endi yana rosa qidiribdi, 5-6 oy qancha vaqt rosa qidirib sorson bo'lib oxiri lekin bir kun ushlayapti, ushlayapti, yana qo'lini qayirib sen shoshmay tursan qochadiganmi deb shuni olib ketyapti. Yana o'sha novoyxona oldidan o'tayotganmishdi haligi o'g'ri komandir, o'lay agar endi o'tgan galgidek bo'lmaydi, shu kirib bir minutga ikkita issiqni olib chiqay biza haligi o'ylab turibdi. Ha mayli kira qodisi shuna kirib ketibdi, kirishi bilan kallasi ishlab qolibdi, aytibdi orqa eshikdan chiqib ketadi bu deb. Shuna orqa eshikdan borib poylab o'tirsa hozir chiqadi endi ishlab olaman deb chiqmabdi haligi. Ye deb turib shuna kirib, qani hozir bitta odam kiruvdi ikkita non olgani desa non sotuvchi, non sotuvchi shuna kirdi, ikkita nonni oldi, shuna orqaga qaytib chiqib ketdi shu oldi eshikdan. Voy yana aldadimi deb yana uni qidirishga tushibdidi, qidirib qidirib 5-6 oy qancha vaqt deganda yana bir joydan ushlayaptidi. Endi qo'lga tushding, sani endi aniq olib borib man sani turmaga chiqaman endi, endi san mani alda olmaysan endi deb turib shuni olib ketsa yana o'sha novoyxona oldidan o'tibdidi. Kamandir desa iltimos desa hech qanaqa iltimos yo'q, yana o'zingcha kirib mani aldab qochib ketmoqchimisan, hech qayoqqa kirmaysan, non pon olmaysan deb turib mani o'zim hozir senga olib chiqib beraman shu nonni deb shuni o'zi kirib ketdi haligi novoyxonaga. Nonni olib chiqsa o'g'ri yo'q, yana qochib ketibdi.